Barchaga assalomu alaykum, akalar, opalar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi? Tan jonlaringiz sog'mi? Sizlar bilan men Islomjon, do'stlar, sizlarni ko'rib turganimda bag'oyatda xursandman. Jigarlarim, sizlarga yangiliklarimiz bor. 50-turimizga naqd 2200 dona bilet qolibdi. Xudo xolasa, hozirda bizda juma aksiyasi bo'lyapti. Naqd 5000 rubl evaziga siz 50 dona bilet xarid qilishingiz mumkin. Xudo xolasa, nasib bo'lsa, ekraningizda ko'rsatib qo'yilgan WhatsApp nomer, WhatsApp oldida Tinkoff nomer bor. Mana shu российский Tinkoff kartamiz ishlab turibdi. Xudo xolasa, nasib bo'lsa, главный приз toychog'im aynan Captiva avtomashinani siz yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, biz hozir juda ham chiroyli tarzda Surxondaryoni oldiga kelganmiz. Inshaalloh, nasib bo'lsa, miyalarda dam berib, bugun auditoriyamga bir chiroyligina bir yengillik qilib beray juma kuni deb sizlar bilan, xudo xolasa, mana shu videoni ustida ishlayapmiz. Akalar, opalar, bittada layklarni bosamiz. Bu videomiz ham Telegramda, ham YouTube'da, ham Instagramda qo'yilyapti. Bemalol bitta-bitta layklarni bosib, kommentariyada o'z fikrlarni yozib qoldiramiz. Juma aksiyasida ishtirok eting, omad sanab ko'ring. Bilet xarid qilaman deganlar bo'lsa, ekranda ko'rsatib qo'yilgan WhatsApp nomerga "salom" deb yozsangiz, sizga avtomatik tarzda 50-tur haqida ma'lumot boradi. Ma'lumotlarni o'qib ko'rasiz. O'yinimizda ishtirok etaman degan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol omad sinab ko'rishingiz mumkin. Naqd mana shu avtomobil toychoq aynan sizniki bo'ladi. Layklarni bosamiz, jigarlarim, turibdi. Inshaalloh, nasib bo'lsa, sizni kutyapti, aynan sizniki bo'lib, Xudo xolasa, yaxshi kuningizga minib yurishga nasib qilsin deymiz, jigarlarim. 30 nomerda, Xudo xolasa, Samarqandda bemalol samarqandlik bo'lsangiz, birdani oldi sotdi bo'lishiga ham qiyinchilik bo'lmaydi. Surxondaryodan bo'lasizmi, Qoraqalpog'istondan bo'lasizmi, qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, bemalol xonadoningizgacha mana shu avtomobillar olib borib topshiriladi. Hammaga rahmat поддержка uchun va 5000 rubl evaziga siz 50 dona bilet oling, 10 000 rubl evaziga 150 dona bilet oling. Alloh sevgan kuni bugun juma kuni, shu juma kuniga siz ulgurib qoling. Xayr salomat bo'ling. Finallarda uchrashguncha.